603 tonnaga mo'ljallangan strelosi 13 metrgacha chiqadi. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, texnikamizni narxi bugungi kunda 80 gradusdan oshib ketmasligi kerak va 20 gradusdan -20 dan pastga tushib ketmasligi kerak. Kameralarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Zadniy vid kameramiz bor. Necha gradusgacha ko'tarilganda va necha metr ko'tarilganda qancha yuk ko'tarish? O'zini normalari bor hammasi. Bitta yozib qo'yilishicha iloji boricha yilda bir marta mana shu gidravlik moyi almashtirib turishimiz kerak. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun sizlar bilan tanishtirib o'tadigan texnikamiz Chakma L3000 rusumiga mansub bo'lgan manipulyatorimiz. Bu manipulyatorimiz 603 tonnaga mo'ljallangan, strelosi 13 metrgacha chiqadi. Buni texnikamizni ko'rib turganingizda ikkita mostli ramasini orasiga rezinkalar qo'yilgan, yaqinroq kelib ko'rsatsangiz bo'ladi. Xo'p, dizelda harakatlanadi bu texnikamiz. 250 litrli bakka ega, rasxodi taxminan 25 ta ozgina oshadi. Bu texnikamizni hozir ichki qismini ham ko'rsatamiz va ishlash jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Bu texnikani ko'pchilik biladi. Endi misol uchun g'issa o'tlari bo'ladimi yoki biron bir paddondi yuklarni ortishga kafellar bo'ladimi yoki qanaqadir burchatkalar bo'ladimi? Endi ishlatadiganlar o'zi biladi, juda ko'p yuklarni ortsa bo'ladi. Bortimiz uzunligi 6,5 metr va 18 tonna yuk ko'taradi. Bu yerda resorlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Resorlari ham ancha qalin. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, 11R 22,5li yumshoq balonlar, zapaska balonlarimiz ham bor tegida. Xo'p, endi bu texnikamizni ichki qismini ham bitta ko'rsatamiz. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, kabinamizni tanishtirish boshlaymiz. Xo'p, rulimiz oddiy rul. Skorusimiz keladigan bo'lsak, mexanika 8 ta skorusli, 4 ta panijinli, 4 ta panijinli. Bundan tashqari, xo'p, bu yerda knopkalarimiz bor, kabinani ko'taradigan, moslarni ular boshqaradigan, undan tashqari kabinani svetlanish chirog'i, signallarimiz va kichkina monitorimiz bor. Bu monitorimizda mana radio, bluetooth, kamera, musiqa eshitib ketsanglar bo'ladi. Kino ko'rib ketsanglar bo'ladi, hamma narsasi bor. Fleshka ulab bemalol maqsadlar bo'ladi. Mana kameralarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Zadniy vid kameramiz bor. Xo'p, oynalarimizni tushirib chiqaradigan elektronik hammasi, sentr zamok va bakov oynalarimiz bemalol boshqarsak bo'ladi. Tepada ham mana narsalarimiz, dokumentlarimizni qo'yishga joylar bor bemalol. Ispanlili yo'lda mana hozir poliklari ham bor, oyoq tagiga soladigan ikkita va mana tagida joyi ham bor. Instrumentlarni, narsalarni qo'yib qo'ysa bo'ladi yoki kimga kerak bo'lsa o'zi nimadir narsasini solib qo'ysa bo'ladi. Podstakanchiklarimiz bor. Xo'p, endi bu texnikamizni yurishini ham bitta ko'ramiz. Rullari ham ancha yumshoq. Xo'p, mana mana joyini ham ko'rsatib o'tishimiz kerak. Bu gidravlik moyimizni ko'rsatib turadigan, ya'ni temperaturasini ko'rsatib turadigan datchikimiz, termometrimiz. Bu yerda o'zi mana parametrida yozib qo'ygan gidravlik moyimizni mana ikkita joyda o'zi merka ham qilib qo'ygan. 80 gradusdan oshib ketmasligi kerak va 20 gradusdan -20 dan pastga tushib ketmasligi kerak va bu yerda o'zini ko'rsatmasida yozib qo'yilishicha iloji boricha yilda bir marta mana shu gidravlik moyi almashtirib turishimiz kerak. Xo'p, endi ishlashini ko'rsatamiz. Bu texnikamizni birinchi navbatda oyoqlarini tushirib olishimiz kerak. Bu yerda boshqaruv panellarimiz bor.
ko'rib turganingizlar de, mana oyoqlarni ham tushirib oldik. Buni albatta qanaqa holatda bo'lsa ham ishlatishdan oldin xavfsizlik uchun oyoqlarni albatta tushirib olishimiz kerak. Endi kran qismiga keladigan bo'lsak, ko'rib turganingizlar de, buni krani XMG brendiga tegishli. Bu juda ko'pchilik o'zi ishlatadigan odamlar bilishadi, ancha mustahkam bu. Odamlar yaxshi bilishadi bu narsani. Xo'p, endi tak, bu yo tarafida bunda hozir biz oyoqlarni regulyatorga qo'yib oldik, to'g'rilab. Endi bu yodagi boshqaruv richaglarimiz esa tepadagi kran qismini boshqarish uchun. Xo'p, mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'rdinglar, ishlash jarayonini ham mana hozir streloyimizni eng oxirigacha ko'tarilgan, oxirigacha ochdik. Mana shu holatda taxminan 12.5-13 metr bo'ladi streloyimizni va yuk ko'tarishimizni. Endi mana bu joyda bitta ko'rsatib o'taylik. Necha gradusgacha ko'tarilganda va necha metr ko'tarilganda qancha yuk ko'tarish. O'zini normalari bor hammasi. Bemalol mana shu ko'rsatkichlarga qarab turib boshqarsanglar bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana Shakma L3000 manipulyatorimizni ham ko'rdik. Qo'ldan kelgancha imkon qadar obzor qilib berishga harakat qildik. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, texnikamizni narxi bugungi kunda 60 ming dollar. Buni xo'p etdik 603 tonnalik dedik. Buni 12 tonnaligi ham bor. U ham xudo xolisa zakaz bo'yicha keladi. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, aloqaga chiqib, kerakli ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. Va sizlarga bitta savol, bu texnika bilan kuniga yokida aytaylik, oyiga o'rtacha qancha daromad topsa bo'ladi? Buni manipulyator ishlatib yurgan akalarimiz bilishadi. Shu haqda kimni ma'lumoti bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Bilasizlar, bu texnikaga talab juda ham katta. Bu degani, demak, bu texnikada yaxshigina daromad topsa bo'ladi.